Babayım. Baba, tanışıyoruz. Bu benim aşkım, cigitim. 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 Nereden oğlan? Havasdan. Havas. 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 Nimaga bunaqa gapirishyapti? Ne yapıyorsun? O'tiriyorum. O'tiriyorum-ku. Anası. Alıp aşığım. Misafire bir palapartiş çay var. Bardak choy emasmi? Bir bardak çay var. Tamam dey. Tamam. Aşığım. Alo. Ne yapıyorsun? O'ynuyorum. O'tirib bakalım aka. Aşkım, çocuk uyandı. Çocuk uyandı. Çocuk uyandı. Çocuk ne uyandı? Cho'choq emas, cho'choq bo'ladi. Selam aleyküm abiler. Cho'choq degan o'ylab bor-ku. Benden de kimdir haber elecek mi? Tayim nam olur. Nima deydi? Tagi nam bo'pti ekan. Lala-ku taqiylar. Lalaku. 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 Ha, lalaku. Buni bolaga taqsanglar, taglik borligini ham sezmaydi. Namlikni o'tkazmaydi, mazza qilib uxlaydi. Allergiya ham chaqirmaydi. Ne yapıyorsun? O'ynayurim, o'ynayurim. Ko'rmayapsanmi, o'tiribman. Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Bitta so'zni o'rgandingmi? Sen nima oilaviy o'tirib olib faqat turk serial ko'rganmisan, nima balo? E, men ketdim. Ne gidiyorsun? Mening Ne gidiyorsun? Senden gidiyorum ne aşkım. Kusura bakma. E, tinchlikmi kampir, nima yig'layapsan? Мороженое yegim kelyapti. Jinnimisan shu sovuqda ya? Men emas, u xohlayapti. Rostdan. Shu yoshimizda ya? Yo, uyat emasmi? E, mayli nima bo'lsa ham zo'r bo'pti-ku. O'g'il bo'lsin-da ish qilib. Mana kampir muzdakkina мороженое ichdi ye. Ay rahmat, qulpinay yegim kelyapti. Uni qayerdan topaman endi? Men emas, axir u xohlayapti. U uchun olib kelaman, olib kelaman. Ye, shu yoshda g'alati bo'lar ekan. Ey. Mana kampir klubnika. Ah, hididan yangi kiyim kiygim kelyapti. U nimaga? U taksikoz yangi turimi endi? Men emas, axir u xohlayapti. Xohlamay qolsin. Hozir kiyimi pensiya ham qolmayapti. Hozir. Kampir mana olib keldim. Yangi kiyimlar qani? O, bu babi очиститель zo'r narsa ekan. Eski kiyimlarni shuni to'g'riga tashlaysan, qaynagan suv solasan, bundan solasan, ana kiyimlaringdagi dog'larni hammasini ketkazar ekan. Oq kiyimlarni oppoq qilar ekan. Allergiya ham chaqirmas ekan. 100% Germaniya xomashyosidan qilingan ekan. Ha, yaxshi, lekin men tilla xohlayapman. Endi sizlar hech kim qilyapsizlarda kampir. Ha, qanday taksikosta tilla xohlaydi? Bola tilla olib ber, tilla xohlayapman demasa kerak. Qanaqa bola? A, u xohlayapti deyapsan-ku. U bola emas. A, u kim? Nafs, meni nafsim. E, nafsingga. Aytdim, shu yoshda hech narsa bo'lmaydi-ku deb. Eslatding-ku yoshligimni. Sharof! Xotining kelyapti. Nima? Qani? Yo, to'pol. สวัสดีค่ะ o'tib ketay. O't. Thank you. Ko'rsatib qo'yaman men unga saunani. Assalomu alaykum. Be, be, be. Siz saunada emasmidingiz? Qanaqa sauna? Mana sauna. Mana shu bolalarimning quvonchi men uchun sauna. Kel, kel, nima qilib o'tiribsan? Kuldiraylik. Osh aytinglarmi, osh? Ha, osh keladi. Sharob! Xotining kelyapti. Yasham, nimani? Uyda bolalar och, bu kishim choyxonada o'tirarmish. Sen kimsan? Fantamos. Meni kimligimni so'rash senga emas. Assalomu alaykum. Nimaga pichoqlayapsan? Sharob! Xotining kelyapti. Qani? Voy o'lar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yanga bizga xizmat yo'qmi? Yo'q. Xizmat bo'lsa aloqadamiz. Mayli. O'zingiz ehtiyot qiling. Ey, siz ani konatirda emasmidingiz? Sen og'zingga qarab gapir. Men yosh bolamanmi senga konator o'ynab? Keyin undan ko'ra pechenye yeymiz. A, sizga shirinlik mumkin emas-ku. Bu sifatni yangi chiqqan zero degani. Bu besaxra, saxri bolalar ham yesa bo'ladi. Oila davrasida pechenye yeylik, ke. Aşkım çok pardon, ben düştüm balkondan, dandan çok iyi. Chaqir ani qiz, chaqir. Va qizni qo'y, ish qilib xotining klubga ham kelmaydimi? Hayotda topib kelmaydi, men hammasini cho'z qilib qo'yganman. Yo, shu paytgacha biron marta zapal bo'ldimmi? Yo'q, bo'lmagansan. Bo'lmayman. Ey, Bari kimni oshnasi? Boydan beri bizlar o'ynayapti, birga o'tiribdi, kimni oshnasi bu? Ha, bilmayman. Meni ham tanishim emas lekin. Kimsan sen? Ey? Enangni eriman. Kayvoni yanga, sizmi deysiz? Ana endi ertaman. Birinchi sapa. Ya biz shoxida yursak bu ayollar bargida yurar ekan. Hamma narsani bilasizlar, a sizlar. Label C52 var, baba harbi çok iyi. Ena, och qoldim. Ol buni. Je. Voy o'lay. Bu yeyishda dunyoni yetadi-ku. Ena, choy ichaman. Ay, choy. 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 Ena, namuncha bu jirtillaydi? Hey, jirtillama. Jamilaxon! Siz faqat meniki bo'lasiz. Nima deydi bu? Ena, nima deyapti bu? Mana Kimniki bo'ladi? Hey, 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 yerga qo'y, bo'ldi, bo'ldi. Qo'y, qo'y, tushir mani, tushir. Hey, bo'ldi, hey, ha, bo'pti. Hey, hozir formada emasman-da. Ha, sen bilan keyin gaplashaman. Ha, ha, sen bilan keyin gaplashaman. Hali gaplashaman. Hey. Endi meni sevgim nima bo'ladi? E, yonib ketmaydimi shu sevgi? Mani seving. Ay, ichiga do'ning. Ey, bor, ey, yo'qol, ey. To'y bo'lib. Ay, sizni bir ey. Aylantiring belga kuni, erta sahar shom va tuni. Shunda ochiq qalbim to'ri, agar sevsangiz siz meni. Shunda Bolam. ochiq qalbim to'ri. Men qishloqqa ketyapman. Ena, meni tashlab ketmang. Manu meni o'ldiradi. Sizni qayerdan topaman keyin? Voy bolam, xavotir olma. Sim kartamiz Mobiuz. Kit Security degan xizmat bor. Bolang qayerdaligini ko'rib turasan. Bildingmi? Ya ha, bizni sim kartamiz Mobius, maza 70 tarifi. Internet uchun 150 gigabayt beradi. Instagram, messenjerlar, Telegramlarda foydalanish VIP. Yes! Telefonda gaplashish VIP. Qanday yaxshi. Uncha jirtillaydi bu. Jamilaxon! Jamila to'g'ri kuyovga yerga tegib ketdi. Ha, menchi? Mana beri Layli qayda yuribmanmi? Keyin menga uylan. Baxtli qilaman. Yo'q, Jamiladan zo'r joylari bor. Yo'q, Keyin uylan, yo'q, baxtli yo'q, qilaman. Keldi, Shohruxxon keldi, gilamga, gilamga. Tolka gilamga, tolka gilamga. Sol, sol. Bizni to'yxonaga kelmadik-ku. Ha, to'y ertaga, bugun ujin qilaylik san bilan. Pulini beramiz, Shohruxxon seni yaxshi ko'ramiz. Shohruxxonmi? Sal shoshimanda shunga tegsam bo'lar ekan. Bola qalaqa. To'yi ertaga kim kiydirdi bunga oq ko'ylakni loy qiladi? Ha, kim bu? Artistmi? Shohruxxon jinni. Ha, kiyib shunab chaqirasan. Pul berdingmi bunga? Voy bil. Ibi kayvon yanga. Ya, Shohruxxonmi? Aylanayım bolam, anglar to'ylarga jetqazsin, maylimi? Sizlarni ham anglar, tortdim manglar. Mana qishloqdoshlar Shohruxxon akamizdan tualetdan chiqdik. Umuman Shu kibri yerda ham olasizlarmi? Shu yerda ham olasizlarmi? Ichkarida olish kerak. Ye, sal kibri bor ekanmi deyman. Sharmanda qilding odamni. Shartdan videoga olasanmi? Qara, ichkarida videoga oldim. Qora gamash kiygan. Ha, qora ekan. Qora, qora. Shohruxxonni qo'liga suv qo'yapman, qaranglar. Shuning o'rnini Anvar Sanayev chaqirsang bo'ladi-ku. O'zing chaqirsin to'yingga, xo'p? Chaqiraman. Sen to'yingga it ham kelmaydi. Shoha, televizordan ko'ra hayotda ancha chiroyli ekansiz. Sal shoshibman-da. To'y qol. Bir xil loy qilasan. Shohruxjon, mana shu yerda yotasan. Mana bu kim yotadi? Bu yoqda mehmonlar yotadi. Nima san deb hamma ko'chada yotsinmi? Yot Shohruxjon. Olayman, yot. Ha, Shohruxxonning yoniga kim yotadi? Yonida yotish 200 ming. Bo'ldi. 200 mingmi? 50 ming bersam bo'lmaydimi? 50 mingga xurragini ham yetmaysan, ukajon. 75 ming pulim bor edi. Ha, bo'pti, oyoq tomonda yotasan. Davay, kir, kir, kir. Menda karta edi. Karta bilan bor, Mirjalol Ne'matov bilan yotasan. Bo'y qol. Короче, men ketdim bu yerdan. To'yingga ham. Nima bo'lyapti? Men bir kunga to'yga kelganman. Bilaman Shohruxxon. Biz maqsadimiz san bilan ujin qilib, san bilan yaqindan tanishish edi. Ketma Shohruxxon. Aka, men bilan ujin qilmoqchi bo'lsangiz, Mobius kompaniyasini 5-yanvargacha mazza yangi yil tarifiga ulanib, men bilan o'sha ujinni yutib olsangiz bo'ladi-yu. Yo, shunday qilsa bo'ladimi? U tarifni ichida yana nima bor? Cheksiz qo'ng'iroq va megabaytlar. O zo'r ekan-ku. Men ketdim. To'xta Shohruxxon, bitta iltimosimiz bor. Shu kichkina bizneschamiz bor, kolbasa ishlab chiqaramiz. Shuni reklama qilib ber. Shu bilan qutulamanmi? Ha, keyin ketasan. Ol, Abdulla akamning kolbasalari zo'r. O'rtoqlar, Abdulla akamning kolbasalari juda zo'r. Tatib ko'ring. Ay, молодец, молодец. To'xta, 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 hozir ko'raman. Allo. O'lgan mol 3 kun bo'pti, kolbasa qo'shsak bo'ladi. Ey, nima deyapsiz? Videoni o'chiring, nimalar qo'shib tashlagansiz buni ichiga? Nima o'chiraman, nima o'chiraman? Baribir sen meni kolbasamni yemaysan-ku. Sen baribir shaharda sifatli kolbasa yeysan. Yeysanmi menikini? Ha, kolbasa. Qani kelinni bir ko'raylik, qani. Emi o'layin. Muncha chiroyli buning. Parodalida onajon. Aytib qo'yayin, kamida bir jil xizmatimni qiladi. Bir umr xizmatingizni qilaman, oyijon. Ya, ana bu men o'xshamadi mana. Sassiqmikan? Nima? Tappa. Ozgina sabr qil, adina chiqib ketamiz. Shunchalar sabr qilsam bo'ladimi? Yo'q. Mana shuncha sabr qil. Shunchami? Yaxshilab yuvg'in, ko'pirtirib ko'pirtirib yuv. Xo'p, xo'p. Yangacha, man kirsa o'rniga holi kir yuvmabsiz. Ay, zamon ko'tarsa-da. Ey. Ey, ah. Ey. Sabr. Ozgina sabr qilgin. Yana qancha sabr qilay? 275 kun sabr qilgin. Ha, qarindoshlar yaxshimisizlar? Ha, kelin ham endi o'zicha ish qilgan kishim bo'lib turibdi mana. Mana. Molni siyir tepdi. Yoqati ginomcha. Yoqqa kel. Sabr qil. Sabr. Yomon tepdimi? Ne ajadil ne bo'ldi-da? Beting ham kattada, olib qocholmagansan-da. Qachon ketamiz? Mana yozda sayohat qilishimiz uchun rani beraverni qilib tur oldim. Beraverni nima u? 31 dekabrgacha Turkiyaga sayohat qilish uchun 60% chegirmada tur olsang bo'lar ekan. Qayerlarga olib boradi? Istanbul, Antalya, Bodrum, Alaniyaga olsang bo'ladi. O'sha payti $1000 bo'ladigan turni hozir $400 ga olsang bo'ladi. Yana pulini borki, bo'lib-bo'lib bersang bo'lar ekan ketguninggacha. Qayerdan oldingiz buni? Ajelux Travel'da oldim. Yana boshqa kompaniyalardan ham olsang bo'lar ekan. Necha kunga? 8 kunga. Sabr qilish 280 kun, dam olish 8 kunginami? Shukur qil. Mayli, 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 tez ketaylik, iltimos ketaylik. Ey! Yozga sayohatga aylanishga paket topsanmi? Oldin bizni jo'natasan. Undan keyin bilganingda qol. Mana nima? Kosa. Bu meni sabrimni kosasi. Aytaman, aytaman, aytaman. Dardimni onamga o'zim aytaman. Qaytaman.